Texnomart bu shunchaki texnika do'koni emas. Bu hayotni yanada qulay, ochiq va zamonaviy qilishga yordam beradigan kompaniya. Biz mamlakat bilan birga ulg'aydik. Turli shaharlarda do'konlar ochdik. Yangi ish o'rinlari yaratdik. Xizmatlar va infratuzilmani rivojlantirdik. Bugun Texnomart bu minglab xodimlar, 40 ta do'kon va butun mamlakat bo'ylab millionlab mijozlar demakdir. Bizning eng asosiy qadriyatimiz har bir oilaga yordam berish, har bir inson uchun, O'zbekistonning har bir hududida. Biz sifatli texnika hamma uchun ochiq bo'lishi kerak deb ishonamiz. Ortiqcha murakkabliksiz, g'amxo'rlik va hurmat bilan. Qulay, bo'lib to'lash, keng tanlov, ishonchli servis. Biz shunchaki texnika sotmaymiz. Odamlarga zamon bilan hamnafas bo'lishga yordam beramiz. Texnomart bugun, ertaga va kelajakda. Har bir oila yonida, har bir xonadon yaqinida.